Leonardo da Vinci, büyük mütəfəkkir, istedadlı rəssam, daha şəxs. Bu insan yaratgan hər bir əsər şedevr. Bu şah əsərlər içində ən durdanası isə Sirli Oqşom əsəri. Bizə məlum ki, Dan Brown'un mistifikasiyası bəyis, bu şah əsər haqqında bilməyən, o haqqında eşitməyən insanın özü olması gerek. Lekin shunga qaramasdan bu asarning haqiqiy jumboqlari Leonardo da Vinci'ni aynan shu shoh asar ustida ishlayotgan jarayonida paydo bo'lgan desam bolaga bo'lmaydi. Bugun biz sizlar bilan bu asarning yaralish jarayonlari va u yashirgan jumboqlar haqida gaplashamiz. O'z ilmi va salohiyati bilan zamondoshlaridan bir necha asrga ilgarilab ketgan uyg'onish davrining buyuk vakili Leonardo da Vinci nafaqat tengi yo'q rassom va haykaltarosh, balki matematika, jismlarning harakatlanish qonunlari, anatomiya, yorug'lik tabiati, sayyoralar harakati, yerning o'tmishi, o'simlik va hayvonot dunyosini izchil tadqiq etgan buyuk olim ham edi. Ammo bu daho shaxs to'g'risida bilganlarimizdan bilmaganimiz ko'proq. Leonardo da Vinci bu jahon miqyosida insoniyatni tafakkur nuqtai nazaridan tasviriy san'at ichidagi tafakkur holatlariga e'tibor qilinadigan bo'lsa, Leonardo da Vinci bu Leonardo da Vinci. Albatta, bu inson beqiyos inson nafaqat o'zining ijodiyoti bilan, albatta, o'zini o'sha hayot davomida qiziqqan har bir narsalarga. Mayli endi u musiqaga qiziqadimi, adabiyotga qiziqadimi, yoki bo'lmasa meditsinaga qiziqadi, anatomiyaga yoki arxitektura bilan bog'liq bo'lgan ishlarga qiziqadimi, undan tashqari hattoki harbiylar uchun qurol yaratish hollari ham bo'lgan, ya'ni bu bilan qiziqadimi, bu inson o'sha davri va hozirgi davrgacha mukammal insonlardan biri deb bemalol aytishimiz mumkin. Leonardo da Vinci albatta tasviriy san'atda juda ham chuqur va ulkan iz qoldirgan rassom ijodkorlardan biri. Albatta o'sha uyg'onish davrini, o'rta asr uyg'onish davrini bir injener, me'mor, muhandis hamda gidrotexnik sifatida ham namoyon bo'ldi. Leonardo Milan gersigi Ludovico Maroning muhandislar jamoasiga qabul qilinadi va hayotining keyingi davrini Milanda, gersog saroyida o'tkazadi. Bu yerda uning ijodi o'zining eng yuqori cho'qqisiga ko'tariladi. Baxt qunt bilan ko'p mehnat qilgan kishiga keladi deb aytardi Leonardo. Italiyani buyuk rassomi, uyg'onish davrini vakillaridan bittasi Leonardo da Vinci'ni Sirli Oqshom asari haqida gaplashadigan bo'lsak, asosan bu ham buyurtma shaklida amalga oshirilgan, bundan tashqari o'sha diori rasm. Endi bilamizki, Leonardo da Vinci diori rasmlarga ancha sinovlar o'tkazgan. Bu, ya'ni mahovatli rang ta'sir texnika, texnologiya shunaqa bir nimalar bor, tushunchalar bor, ya'ni devorni namlik holatda ta'sir yaratish, quruq devorga ta'sir yaratish, keyin mumli rang ta'sir yaratish shunaqa turlari bor. Buni uchalasi bilan ham Leonardo da Vinci o'z paytida buni Jacob sinovdan ham o'tkazgan, asarlarini yaratgan. Shuningdek, bu ayniqsa mumina yaratiladigan devor rasmlarida bu boshlovchisi, asoschi sifatida biz qaraymiz. Chunki juda ko'p asar yaratgan, ba'zilari saqlanmagan, sabab mum qo'shilgandan keyin mana filmlarda ham buni hayotda ham aks ettirilgan. Mum bilan ishlangan asarda uni qotirish masalasi bor. Qotirish jarayonida avval uni qandaydir temperaturada qizdirishimiz kerak va uni silqlashimiz kerak. Ana o'sha jarayonda bu sinov bo'lganligi uchun o'sha paytdagi issiqlik haroratini ko'p oshirganiga u devordan oqib ketganligini ko'p eshitganmiz ham filmlardan ko'rsatilgan. Sirli Oqshom asari ham devorga ishlanayotgan paytda juda ko'p izlanish olib borgan. Har bitta, ya'ni tipash personaj demish, o'shalarga ham alohida bir necha obrazlar yaratib, uni oldin, ya'ni biz karton deymiz, qog'ozga ishlangan holda bajarilib, keyin mukammal bo'lib hamma tomonlari topilganidan keyin ham obrazda ham
kompasiyaning qurilmasida topilgandan keyingina devorga ko'chirib ishlangan asar. Aytilishicha, boshida namli suvoqqa boshlangan va biroz qurigandan keyin o'sha paytdagi maxsus bo'yoqlarda davom ettirilgan. Milanning sokin burchaklaridan birida tor ko'chalar to'rida yashirinib Santa Maria della Grazia cherkovi turibdi. Uning oldidagi ko'zga tashlanmaydigan tamaddixonada mana 500 yildan ortiq vaqtdan buyon nodir asar, durdonalar durdonasi bo'lmish Leonardo da Vinci'ning sirli oqshom mahobatli freskasi o'zining noyobligi bilan insonlarni hayratlantirib kelmoqda. Albatta, bu mavzuni o'zi e'tibor qilinadigan bo'lsa, o'sha davrdagi eng dolzarb mavzulardan biri. Endi albatta, bu diniy kitoblarda yozilgan va Iso payg'ambar, ya'ni Iso alayhissalomni hayoti bilan chambarchas bo'lgan va Iso alayhissalomni hayotiy holatlari va o'zining yonida bo'lgan 12 ta shogirdlari to'g'risida ketadigan mavzulardan biri. Albatta, u paytda nafaqat Leonardo da Vinci'ni bu narsa qiziqtirgan, boshqa rassomlarni ham o'sha davrda yashab ijod qilgan, o'sha davrda ijodiy faoliyatlari yuqori darajada bo'lgan ijodkorlarni qiziqtirib kelgan va o'z asarlarida ko'rsata bila olgan, ya'ni mavzulardan biri deb aytish mumkin. Asar Leonardo'ning ijodiy faoliyatida, ijodiyotida eng mukammal va oxiriga yetkazilgan asarlardan biri hisoblanadi. O'z davrida ham Leonardo da Vinci, ya'ni bu asarni yaratganda uning zamondoshlari bu asarga e'tibor qilib, bu asarni ko'rishganda o'zligiga yarasha hayratga tushishgan va hayratlangan holda o'zlarini asarga bo'lgan munosabatlarini bildirishgan. Sirli oqshom kompozitsiyasini Leonardo da Vinci o'sha davrda Milan hukmdori bo'lgan gersog Ludovik Moro buyurtmasi bilan ishlagan. O'smirlik davridanoq yengil hayot va aysh ishratga berilgan oqshom syujeti Leonardo'dan avval ham Florensiya rang tasvirchilari tomonidan tasvirlangan edi. Lekin ular orasida faqat Giotto va uning o'quvchilari ijodini hamda Domenico Ghirlandaio'ning 2 freskasini qayd etish mumkin. Leonardo'ning freskasi 1498 yilda ishlangan bo'lib, uning o'lchamlari 880 ga 460 santimetrni tashkil etadi. Ko'pgina rassom ijodi ixlosmandlari sirli oqshom asarini bor go'zalligida ko'zdan kechirish uchun 9 metr nariga va 3,5 metr balandlikka ko'tarilib tomosha qilish kerak degan fikrni ilgari surishadi. Muallif hayotligida yo'q. Bu devoriy surat uning eng yaxshi asarlaridan biri hisoblanar edi. Nima uchun sirli oqshom? Nima uchun sirli oqshom? Nima uchun Iso payg'ambar o'zini shogirdlarini yig'gan, ya'ni apostollarni nima uchun yig'gan? Albatta, shogirdlarini yig'ish masalasi bu ya'ni Iso payg'ambarni oxirgi kunlaridan oldin o'zini shogirdlariga aytadigan bir og'iz so'zi uchun mana shu oqshom, ana o'sha oqshomda, ya'ni payg'ambar, ya'ni o'zini shogirdlariga aytishi kerak bo'lgan. U aytadigan so'zi ham sizlarni orangizdagi bir shogirdim meni sotadi deb bir og'iz so'z aytadi. Ana shu dramatik holatni, ya'ni dramatizmni boyiga o'zini asarida Leonardo birinchi o'rinda mana shu narsani maqsad qilib olganligi uchun insonlar orasidagi bo'ladigan dramatik holatlarni, insonlar orasidagi bo'ladigan, ya'ni qabihlikni yoki bo'lmasam yaxshilikni ko'rsatish uchun ham mana shu mavzuni Leonardo o'z asarida yuqori darajadagi boyga insonlik holatlarini, munosabatlarni ko'rsatib berish uchun ham o'sha devorga mana shu mavzuni olib chiqadi. Orangizdan biringiz mening xoinim.
ularning yuzlarida turli hissiyotlarni o'qish mumkin. Kimdir hayratda, boshqalar g'azabda, yana kimdir dilabgor. O'zini qurbon qilishga tayyor turgan yosh Filip Iso Masih tomon yuzlangan. Hayratda qolgan Yakov qo'llarini ikki tomonga ayirib, o'z hayratini bildirmoqda. Piotr qo'liga pichoq olib, xoin tomon yuzlanish arafasida. Yuda qo'lida o'sha mash'um kumush tangalar solingan xaltachani mahkam ushlab turibdi. Bu yerda ayniqsa Yudaning obrazi bu yerda haqiqatan ham insonning qabih va haligi nima deydi sotqinlik darajasi qanchalik yuqori ekanligini va shunaqa insonlar hayotda bo'lganligi va ikkita ya'ni payg'ambar va uning shogirdi orasidagi bo'layotgan muloqot yuqori darajada u ko'rsatib bera olgan. Iso payg'ambarning atrofida bir tomonda 6 ta, ikkinchi tomonda 6 ta kishi bo'lsa, faqat bittagina chap tomonida ayol kishi bor xolos. Endi bu yerda nima uchun sirli oqshom deyishiga, ya'ni o'sha 12 ta odamning ichida bittasi sotqin degan bir xulosaga kelingan. Bu yerda tomoshabin o'zi anglab olish kerak, kim sotqin bo'lishi mumkin. Bu yerdagi qatnashuvchilar ham shu savol berilgan paytda bular ham o'ylab qolgan holatini ko'rishimiz mumkin, chunki darrov ular jonli bir fikrlash almashishga qaratilgan. Atrofidagi odamlar ham qiziqib qoladi, kim bo'lishi mumkin oramizda sotqin degan ma'noda bir-biri bilan fikr olishib, bir-biri bilan to'planishib, ozgina haligi maslahatlashib deymizmi yoki fikr almashib deymizmi, mana shuning holatlarini ham jonli qilib ko'rsatgan. Rang tasvirda ilk bora murakkab hissiyotlar gammasi nozik va chuqur ifoda etilgan. Bu freskadagi har bir holat hayratomuz haqiqat va puxtalik bilan amalga oshirilgan. Hattoki stol ustidagi dasturxonning burmalari ham haqqoniy ko'rinishda. Leonardo'da ham xuddi Giotto asarida bo'lgani kabi barcha kompozitsiyadagi figuralar bir chiziqda joylashtirilgan bo'lib, tomoshabinga qarab turibdi. Iso Masih qadimgi kartinalarga xos nurchambarsiz. Ular yuz mimikalari va harakatlari bilan o'zlarining qalb xavotirini ifoda etmoqdalar. Agarda bir mana shu asarga e'tibor qiladigan bo'lsak, u asarning kompozitsion tuzilishi, u asarning kompozitsiyasi, u asardagi bor insonlarni harakatlari, qomatlari, obrazlari Leonardo uchun bu juda ham dolzarb masalalardan biri bo'lgan. Uni kompozitsion yechimiga e'tibor qiladigan bo'lsak, Leonardo, ya'ni Iso payg'ambarni markazga joylashtiradi. Markazga joylashtiradi va orqasidagi, ya'ni eshikni eshik sifatida, ya'ni kvadrat, musaffo va musaffolikni va yorug'likni mana shu Iso payg'ambarni fonida ishlatishga harakat qiladiki, bu yerda, ya'ni obrazdan bundanda mukammal va ko'radigan odamlar uchun, ya'ni ko'rayotgan odamlar uchun bu obrazni yana ham yaqinroq ko'rish uchun va o'ziga jalb qilish uchun mana shu kompozitsion mukammallikni o'sha yerda ishlatadi va atrofiga o'sha 12 ta masalan uning shogirdlarini joylashtiradi. 4 ta simmetrik guruhga ajratib. Ya'ni 4 ta simmetrik guruhga ajratib deganimki, ya'ni o'ng tarafida, ya'ni 3 ta uning shogirdi, chap tarafida uning 3 ta shogirdi va ya'ni stolni o'sha yerdagi dasturxon yozilgan dasturxon, chunki ular u yerda o'qni tushadigan nigoh mukammal darajada bo'lishini xohlaganligi uchun ham dasturxonning ustidagi nozimatlarni unaqa boy yoki bo'lmasam to'ldirib tashlamaydi. Sirli oqshom asari bu Leonardo da Vinchining eng buyuk ijodlaridan biridir. Lekin bu asar taqdiri ayanchli kechdi. Bugungi kunga kelib, bu freskani ko'rgan har bir san'at ixlosmandi qalbida bu kabi nodir asarning beshafqat vaqt va insonlarning johilligi bois yo'qolib borayotganidan kuchli qayg'u hissi o'tishi shubhasiz. Axir
bu asarını yaratışta Leonardo da Vinci'ye kança vaxt gerek buldu. U o'zining muhabbati va qalbining bir bo'lagini hadya etgan edi bu asarga. Hikoya qilishlaricha ko'pincha rassom hamma ishlarini tashlab, jazirama saratonga ham qaramasdan Avliyo Mariya ibodatxonasi tomon o'zining ijodidagi arzimas bir detalni to'g'rilash uchun shoshardi. U o'z ishiga shu qadar mukkasdan ketgan ediki, yeyish ichishni ham unutib asarni yaratish ustida erta-yu kech izlanar edi. Biroq shunday vaqtlar ham bo'lardiki, u bir necha kunlab ham mo'yqalamni qo'liga olmasdi. Lekin shu kunlarda ham u tamaddixonada 1-2 soat bo'lar va ishlangan figuralar ustida bosh qotirardi. Bu holatlar cherkov mas'ulining g'ashiga tegardi. Vazarining yozishicha Leonardo'ning yarim kunni o'y-fikr va mulohazalarda o'tkazishi unga g'alati tuyulardi. U rassomni qo'liga mo'yqalam olib, bog'da tinmay ishlayotgan bog'bonday ishlashini istardi. Cherkov mas'uli tanlardi. U har kuni Milanning quyi tabaqali kishilari, jinoyatchilar istiqomat qiluvchi hududlarga borib, Iuda yuzi uchun modellar axtarardi. Dar haqiqat, o'sha davrlarda Iudaga mos keluvchi modelni hali ham topolmagandi. Bosh cherkovning bezagi uchun mas'ul bo'lgan kardinal Leonardo'ni shoshirar, suratni tezroq tugallashini talab qilardi. Nihoyat, uzoq izlanishlardan so'ng rassom ariqda dumalab yotgan yosh, ammo barvaqt qarigan, iflos, mast, juldur kiyimli bir odamga duch keladi. Xomaki surat chizishga fursat yo'q edi. Leonardo yordamchilariga uni cherkovga keltirishlarini buyurdi. Daydi sayoqni bir amallab sudrab kelishadi. Bu odam nimalar bo'layotganini, qayerda ekanligini bilmas. Leonardo esa gunohlarga botgan insonning yuz qiyofasini matoga ko'chirardi. Musavvir ishini tugatganida u ham o'ziga keladi va suratga yaqinlashib, "Men bu kartinani avval ham ko'rganman," deb yuboradi. "Qachon?" hayratlanib so'raydi Leonardo. "3 yil burun, hamma narsadan ayrilmasimdan avval. U paytlari xorda qo'shiq aytardim. Hayotim orzularga to'la edi. O'shanda bir rassom menga qarab Isoni tasvirlagan edi." Sirli oqshom kompozitsiyasi Iso Masih tomonidan aytilgan so'z tufayli turtki berilgan harakatlar bilan boyitilgandir. Leonardo'dan oldin ishlangan asarlarga agar e'tibor qiladigan bo'lsak, u yerdagi mana shu mavzuni ko'rsatib berish juda ham oddiy nuqtada, oddiy hal qilishga harakat qilgan, ya'ni qilingan. Ya'ni ijodkorlar markazda mayli o'sha Iso payg'ambar obrazi va uning atroflaridagi ya'ni uning shogirdlari, ya'ni apostollar bir-birlariga munosabatlari, bir-biridagi munosabatlari xayrixoh nuqtai nazardan, ya'ni u yerdagi bo'layotgan jarayondan chetdagi holatda o'tirganday tuyulgan va Yudani boyiga u guruhdan ajratilgan holatda ya'ni ko'rsatishga harakat qilishgan. Ya'ni shu bilan boyagi guruhning ichidan ajratilgan, ya'ni Iuda bu salbiy qahramon. Shu asarga qaragan odamlar bu obrazni yaqqol ko'ra olishgan, ya'ni chetdagi obraz bu Iuda sifatligini darrov tushunishgan va qolgan u yerdagi qahramonlar, ya'ni ishtirokchi qahramonlar bu o'sha ya'ni ustozni boshqa shogirdlari bilan boyagi kompozitsion yechim shu holda yechilib kelgan. Leonardo esa Iudani qaytargan holda gruppaning ichiga qo'ygan. Ya'ni uni tashqariga olib chiqmagan. Guruhning ichidagi qomat va qomatni qanchalik buzuq ekanligini, boyga insonni qanchalik past ekanligini ko'rsatuvchi, ya'ni obrazlarda, elementlarda, ya'ni ko'rayotgan odam shundoq ham ko'ra olishini va uni tani olishini ya'ni o'zining mahorati bilan ko'rsatib bera olgan. Bu kompozitsiya qurilmasi har xil tahlillarga ega.
Bundan tashqari bu yerda yana bitta ramziy ma'nosi bor. Isoni uni orqasida 3 ta deraza bor. Shuni o'rtadagi derazada Isoni yuz qismi, ya'ni portret qismi aks ettirilgan. Buni go'yo osha nima deymiz? Bizning quyoshimiz degan ma'noda, ya'ni u tabiat manzarasini fonida amalga oshirilgan. Qolganlari uni atrofidagi yulduzlar deyilgan. Bosh qahramon, ya'ni o'rtada o'tirgan Isoni ham boshqalardan ajratib ko'rsatish uchun, ya'ni yorug' fonda ko'rsatilganligi ham shu bilan bir mana mazmunga ega. Sirli oqshom bo'lsa, sir nimada? Nima uchun nomi shunday qo'yilganu? O'sha sirni ochish uchun qanaqa biz o'qishimiz kerak, qanday izlanishimiz kerak, qanaqa tomonlarga e'tibor berishimiz kerak, bir shunaqa bir tushunchalar paydo bo'ladi. Ya'ni tomoshabinni asarga bo'lgan qiziqishini oshirish uchun ham mana shunaqangi uslublardan foydalanilgan. Sirli oqshom o'zi yaratgan yangi texnologiya va yangicha bo'yoq tarkibidan foydalandi. Muammo holati, ya'ni masalan 1400, 1495, 1497 yillar davomida oralig'ida ishlangan bu asar 20 yilga o'tmasdan buzila boshlaydi. Albatta uni holi juda ham bir ayanchli holatga kiradi. Leonardo u yerda o'ziga yarasha bir eksperiment o'tkazgan. Ya'ni moyli bo'yoq bilan temperani aralashtirgan holda bu asarni ishlagan va uni yakunlagan. Lekin Leonardo'ning bu qilgan eksperimenti shu uzoqligi o'sha 20 yillargacha, ya'ni 1517 yilda asarni ahvoli juda ham ayanchli holga tushib qolganligi to'g'risida ma'lumotlar bor. 1500 yilda Sirli oqshom asari yaratilishidan 3 yil o'tib, tamaddixonani suv bosib, freskaga ham tegib o'tdi. 10 yildan so'ng Milanda dahshatli vabo kasalligi tarqaldi. Va rohiblar halokatli kasallikdan saqlanishnigina o'ylab, devoriy surat haqida qayg'urmay qo'yishdi. 1566 yilga kelib, devoriy surat juda ayanchli ahvolga kelib qoldi. Rohiblar tamaddixonadan oshxonaga o'tish uchun devoriy suratning o'rtasidan eshik ochishdi. Keyin esa Iso Masih tasviri tepasiga ulkan davlat gerbini o'rnatib, asarni rasvo qildilar. Keyinchalik Avstriya va Fransuz askarlari bu durdona asarni vayron qilish uchun vandalizmda bellashdilar. 18 asr oxirida monastir tamaddixonasi otxonaga aylantirildi. Turli yoqimsiz islar freskani qalin mog'or qoplashiga sabab bo'ldi. Otxonaga kirgan askarlar esa tasvirdagi sahobalar boshiga g'isht otib, ermak qilishardi. Leonardo da Vinci qaysi sohaga qo'l urmasin, u doim yangi fikrlar, yangi bir ijodiy mahsullar, intilishlar bilan bo'lganligi uchun ham tasvir san'atida ham shu narsani ko'rishimiz mumkin. Bizga bir meros qilib qoldirgan asarlari bugungi kunda jahon taniydi, jahon ko'ryapti. Devor rasmidan tashqari anchagina Madonnalari ham bor. Bu anisa endi birinchi darajada o'sha Mona Liza bo'lsa, undan qolgan asarlari ham undan kam darajada emas, juda qiziqarli. Ham kompozitsiya qurilmasi, ham uni yozilish ustaligi. Bunday qarasangiz, bironta joyda, ya'ni biz moy bo'yoq deymiz, ya'ni charchop ham deymiz, nimadir rus tilidagi kislarda o'shani dog'lari yoki izlarini sezmaysiz. Shunaqangi silliq nur soyadancha katta foydalangan holda amalga oshirilgan. Fransiya qiroli Fransisk kelishni istadi. U devoriy suratni Fransiyaga keltirish usulini topgan insonga katta pul va'da qildi. Bu mushkul vaziyat yechimini hech bir muhandis topa olmaganidan so'nggina u bu loyihasi va qaroridan voz kechgan edi. Bu asar Leonardo'ning ijodida eng mukammal va insoniy qadriyatlarni yuqori darajada ko'rsatib beruvchi insonlarni, masalan, plastik obrazini, insonlarni
real, realistik obrazını ko'rsatib bera olgan 15-asrdagi va hozirgacha o'zini mavqini yo'qotmagan buyuk asar deb tan olinadi. Sirli oqshom asari orqali rassom qiyofalarning dinamikasi va harakatini nafaqat tashqi qiyofada, balki ularning ichki psixologik jarayonlarini ham ochib berishga harakat qildi. O'ylaymanki, Leonardo da Vinci'ning shoh asari bo'lgan Sirli oqshom asarining sir-sinoatlari va jumboqlarini bugun sizlarga ochib bera oldik. Kelgusi ko'rsatuvlarda yangi asarlar bilan ko'rishguncha, xayr.